Aynı kunlarda Toshkent viloyatining Chirchiq shahrida ishlab chiqarish korxonalarining ko'rgazmalari davom etmoqda. Muxbirimiz Surayyo Ravshanova lavhasi shu haqida. Toshkent viloyati Chirchiq shahrida joylashgan Chirchiq kimyo industriya texnoparkida 4-5 avgust kunlari hududiy tarmoqlararo sanoat yarmarkasining tashkil etilishi belgilangan edi. Yarmarkaning ilk kunidayoq viloyat va respublikaning istiqbolli mahsulotlari bilan to'liq tanishib chiqildi. Unda metallurgiya, kimyo sanoati, elektroenergiya, elektrotexnika, qurilish materiallari, ishlab chiqarish va qishloq xo'jaligi texnikasi hamda maxsus texnikalar uchun zarur bo'lgan import o'rnini bosuvchi mahsulotlar ishlab chiqarishga ixtisoslashgan mahalliy ishlab chiqarish korxonalari ishtirok etishdi. Shuningdek, 249 ta tarmoq va hududiy korxonalar o'zlarining 1,5 mingdan ortiq turdagi mahsulotlarini ushbu yarmarkada namoyish etishdi. Navoiy kombinatlar karyerlarida ishlab turgan ekskavatorlar, burg'ulash uskunalarini import qilinadigan mahsulotlari olib kelingan. Şu tadbirkorlarga taklif sifatida. Tadbirkorlarimiz shularni bir o'rganib chiqib, ishlab chiqarib, raqobatbardosh mahsulotni bizga ishlab chiqarib taqdim etsalar, bu albatta nafaqat kombinatimizga, balki o'zimizni tadbirkorlarimizga ham anchagina yaxshi bo'ladi. Bugungi kunda Navoiy kometal kombinati mana xuddi shunaqa yarmarkalarda faol qatnashib kelib, hozirgi kunga qadar 9 milliarddan ortiq so'mlik shartnomalar tuzildi. O'tgan yilda ham viloyatda sanoat yarmarkalari yuqori saviyada tashkil etilgan bo'lib, tadbir natijasida 623.2 milliard so'mlik shartnomalar tuzilgan va 250 ga yaqin mahalliy korxonalarga qo'shimcha bozorlar yaratilgan. Bu yarmarkadan biz ancha foydali hamkorlar topdik, ko'plab shartnomalar tuzildi. Oldingi yarmarkada mana Olmaliq kon metallurgiya kombinati bilan ishlashni boshladik. Mana bugungi kunga kelib Navoiy kon metallurgiya kombinati, Jizzax organik, O'zbekiston Airways korxonalari bilan ishlab kelyapmiz. Ularga biz MAZ, KAMAZ shassilarini ustida, Isuzu va boshqa shassilar ustida har xil texnikalar yasab beryapmiz. O'zbekiston hududida yangi ilg'or texnikalar ishlab chiqarishni boshladik. Bu galgi tarmoqlararo sanoat yarmarkasining o'ziga xos tomoni, unda import o'rnini bosuvchi yangi loyihalarni amalga oshirishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Korxonamiz respublikada birinchilardan bo'lib polimer geomembrana ishlab chiqarishni yo'lga qo'ygan. Polimer geomembrana suv zaxiralarini tejashda yoki bo'lmasam tomchilab sug'orish texnologiyalarini tatbiq qilishda suv havzalari qurilishida ishlatiladi. Shu bilan birga Quyichirchiq tumanida joylashgan korxonamizda ishlab chiqarilayotgan mahsulotlar zamonaviy chiqindixonalar qurilishida ham ishlatib kelinmoqda. Mazkur sanoat yarmarkasi yakuni bo'yicha qancha miqdorda shartnomalar imzolanganligi, ishlab chiqarish korxonalari tomonidan ko'rgazmada namoyish etilgan mahsulotlar hamda ilgari surilgan takliflar haqida batafsil dasturlarimiz orqali namoyish etiladigan Taraqqiyot ko'zgusi nomli ko'rsatuv orqali bilib olishingiz mumkin. Dasturlarimizni kuzatib boring.